Hey yo do'stlar, prankimiz davom etadi. Bugungi qurbonimiz qanaqadir Asko degan bola ekan. Типа донатер o'zicha. Bo'lmasa qani videoga ketdik. Bu bola o'ylayaptiki, bu qanaqadir qiz bola hozir buni qiynab yutaman, keyin bir gurungini qilaman deb o'ylayapti. Lekin men o'g'il bolaman. Quloq eshitadimi, браток, men bu yoqdaman-ku. Bu bola boya headshotlardan keyin nima qilayotganini o'zi bilmay qoldi-ku. Nima gapi bor ekan? Men biluvdim o'sha пидарас ligingni, блядь, kunta. Bu yoqqa chiqqancha sen avaylamayman endi. Jonim yo'qki. Voy, братух, kallani ehtiyot qiling-da, kallani. Ke, uka, дух ing bormi? Ke, ke. Och. To'g'risini aytakan, kutmaganmiding? Братух, sizni ham tushunsa bo'ladi. Kalla ishlamaydi, qiyin endi. Kalla ishlamagandan keyin endi shundayda. Shu bilan videomiz ham tamom. Like va подписка bosish esdan chiqmasin.